Assalomu alaykum, hurmatli talabalar, hurmatli tinglovchilar. Men Buxoro davlat tibbiyot instituti terapevtik stomatologiya kafedrasi katta o'qituvchisi PhD Qurbonova Nodira Isomiddinova. Bugungi ma'ruzamizning nomlanishi parodontit anatomiyasi klinikasi tashxisi va qiyosiy tashxisi. Parodontit patologik anatomiyasi klinikasi va tashxisi qiyos tashxisi. Parodontit, parodont to'qimalarining yallig'lanishi bo'lib, periodont, alveolar o'siq suyagi, jag' alveolar qismlarining progressiv destruktsiyasi bilan kechadigan kasallik bo'lib hisoblanadi. Og'irlik darajasi bo'yicha yengil, o'rta, og'ir turga bo'linadi. Kechishi bo'yicha o'tkir, surunkali, o'tkirlashuv, abses va remissiya davrlariga bo'linadi. Tarqalganligi bo'yicha lokal, generallashgan mikroflora faolligini jadallashtiruvchi xavf omillar. Parodontga yuqori mexanik bosimni hosil qiluvchi omillar. Bunga ortodontik patologiya, suprakontaktlar, plomba va protezlar nuqsonlari, travmatik okkluziya, parafunksional odatlar kiradi. Parodont to'qimasining ishemiyasiga olib keluvchi omillar. Bunga lab va til yuganchasining kaltaligi, og'iz dahlizining kichikligi, mikroflora'nın yığılışıga şaroit tuğduruvchi omillar, qoniqarsiz gigiyena, milk oldi karis kovaklar, tishlarning zich joylashuvi, tishlar aro kontaktning buzilishi, parodontning o'ziga xos genetik tuzilishi, kam keratinlashgan yupqa milk, alveolar suyakning normadan kam qalinligi, tish ravog'ining bo'rtgan konturini tish ildizlarining bo'rtganligi bilan birga kelishi. Zararlı odatlar ve adaptasiya jarayonunun buzilishi bilan kechuvchi somatik kasallıklar. Bunga misol bo'lib çekiş, emotsional stres, qandli diabet, gastrit ve boshqa kasallıklar kiradi. Biz berin o'rgimchak turi bo'yicha 6ta xavf klasterini tuzdik. Bunda olingan tishlar soni, patologik cho'ntaklar soni 5 mm va undan ko'p, sistem kasalliklar va irsiyat, miliklarning qonashi, yoshga doir suyak to'qimasining yemirilishi va kuniga 20tadan ko'p chekaydigan odamlarda parodont kasalliklarining bo'lishi kuzatilishini biz o'rgimchak turi bo'yicha klasterlarga bo'ldik. Parodontal cho'ntak mikroflorasida parodontal cho'ntak yallig'lanishida anaeroblar miqdori 70-80% gacha ko'payadi. Aeroblar, gram musbat koklar va tayoqchalar 20-30% gacha bo'ladi. Parodontitning og'irlik darajasi bo'yicha tamoyili. Parodontitning og'irlik darajasi belgisi yengil, o'rta va og'ir. Bunda parodontal cho'ntak chuqurligi yengilda 4 mm gacha, o'rtada 5 mm gacha, og'irda 5 mm dan ko'p. Jag' suyak to'qimasining rezorpsiyasi yengilda 3/1 gacha, o'rtada 3/1 va 2/1 gacha, og'irda 2/1 dan ko'p bo'lishi kuzatiladi. Tishlarning patologik qimirlashi yengilda umuman tishlar qimirlamaydi. O'rtada 1 va 2 darajali qimirlash bo'ladi va og'irda 2 3 darajali qimirlash bo'ladi. Biz bu holatda parodontal cho'ntak chuqurligini gradilangan zond orqali aniqlanyapti. Parodontit asosan 30-40 yoshdagi odamlarda uchraydi. Bemorlar anamnezda bir necha yildan beri milklarning qonashi borligi aniqlangan. Milk cho'ntagi yoki parodontal cho'ntak borligi, milk kataral yarali, polioperativ, gipertrofik yallig'lanishli, tishlararo alveolar suyagida rentgenologik tuzilishning buzilishi, destruktiv o'zgarishlar borligi, milkda turli yallig'lanish, destruktiv o'zgarishlar, tishlarning qimirlab qolishi, ularning joylashishining o'zgarganligi, og'riq, funksiya buzilishlari va boshqalar misol bo'ladi. Surunkali parodontitni qaytalanishi, xususan absesli parodontitlarda organizmning umumiy buzilishlari, tana haroratining ko'tarilishi, qon tarkibining o'zgarishi kabilarni bo'lishi mumkin. Tish qarashlari, toshlari, ovqat qoldiqlari, tishlarda milklarda bo'lishi kabilar misol bo'ladi.
Ularda ringin ko'rinishida biz yengil darajadagi parodontitlar, o'rta darajadagi parodontit va og'ir darajadagi parodontitlarni ringin surati tasvirga tushirilgan. Surunkali parodontitning yengil kechishida tomirlarda distrofik va nekrotik o'zgarishlar yuz beradi. Suyak to'qimasida rezorpsiya, turli chuqurlikdagi cho'ntaklar va periodont tomirlarda kengayish, skleroz va glianoz tomirlar oralig'ining torayishi kuzatiladi. Surunkali parodontitning o'rta va og'ir darajasida tomirlarda kengayish, plazmaragiyalar, ko'pincha endoteli proliferatsiyasi va gialin tromblarning hosil bo'lishi kuzatiladi. Suyak to'qimasida aktiv suyrilish, tishlar aro to'siqli deformatsiya yemirilishi, epitelida og'riq, distrofik o'zgarishlar, atrofiya, gialinoz, bazal membrananing qalinlashishi. Surunkali generallashgan parodontit o'rta og'irlikdagi darajasi. Surunkali parodontitlarning identifikatsiyali baholash ko'rsatkichi, mikrobli plakcha va tish toshi bunda 0.7 balldan katta, 25% undan va katta API. Milklarning qonash simptomi, milklarning qonash indeksi 10%dan ko'p. Mil giperemiyasi va shishning simptomi PMA 0dan yuqori, Schiller-Pfister sinamasi butun milk jigar rang tusida qoplanganligini ko'ramiz. Parodontitning yallig'lanish simptomi pi 0.2 balldan yuqori bo'ladi. Surunkali parodontitning qiyosiy tashxisi. Biz surunkali parodontitlarni surunkali gipertrofik gingivit, surunkali kataral gingivit va parodontoz bilan qiyosiy tashxislaymiz. Tarqalgan umumiy parodontitning rivojlanishiga parodont to'qimasining himoya, to'siq barier vazifasining buzilishi va organizmda immunologik qarshilik ko'rsatish kuchi reaktivligining buzilishi hamda mahalliy salbiy ta'sirotlar sababchi bo'lishlari mumkin. Ko'pincha uzoq davom etib tana quvvatining pasayishiga, modda almashinuvining jarayoni buzilishiga sabab bo'luvchi ichki a'zo va tizim kasalliklari, yurak qon tomir, oshqozon ichak, endokrin tizimli kasalliklar natijasida organizmda immun tizimning ishi buzilishi parodont kasalliklarini kelib chiqishda katta rol o'ynaydi. Parodont kasalliklarini davolash doimo kompleks xarakterga ega bo'lib, o'z ichida quyidagi vazifalarni oladi. Bunda umumiy patologik omirlarni yo'qotish, mahalliy ta'sirlovchi omirlarni bartaraf etish, parodont to'qimalarining yallig'lanish kasalliklarini bartaraf etish, distrofik jarayonlarni to'xtatish, parodont to'qima funksiyasini tiklash, to'qimalar regeneratsiyasini stimullash, tish kasalliklarini davolash. Parodont kasalliklarini mahalliy davolash. Bunga davolash rejasiga birinchi mahalliy tish qarashlari va toshlarni olib tashlaymiz. Bu ikkinchi bo'lib yallig'lanishga qarshi dori buyurish. Bunda tripsin, alindamitsin, etazol, anestezin, metiluratsil, vitamin E'da qo'llashtiriladi. Uchinchisi fizik usullarda lazer nuri o'tkir yallig'lanishga qarshi kurashish davridan so'ng vakuum uqalash, undan keyin vitamin B'ga 2% novokain eritmasini qo'shib, har kuni elektroforez qilish kerak. Muddati 12 kun. To'rtinchisi og'iz gigiyenasiga rioya qilish, umumiy davolash 10 kunga mo'ljallanadi. Klinik misollar. Parodontoz patologik anatomiyasi, klinikasi, tashxisi va qiyosiy tashxisi. Parodontoz parodontning distrofik zararlanishi bo'lib hisoblanadi. Og'irlik darajasi bo'yicha yengil, o'rta, og'ir. Kechishi bo'yicha surunkali, remissiya, tarqalishi bo'yicha generallashgan bo'ladi. Parodontozda patanatomik o'zgarishlar, suyak strukturasining tiklanishining pasayishi, suyak trabekulalarining qalinlashishi, parodontozga xos taqqoslovchi belgilar, milklarda yallig'lanish belgilari yo'q, och pushti rangda zich, qalin mikrobli qarash va toshlar yo'q, parodontal cho'ntaklar yo'q, parodont qirrasining retsessiyasi, nokaris nuqsonlar bilan birgalikda kelishi, ponasimon nuqson, tishlarning yedirilishi, emal eroziyasi. Rengenda
Tishlar aro tesqda suyak tökmasının yalıqlanışlı destruksiya belgileri yok, lekin ularının balantligi bir meyorda pasayış kuzatladı. Tishlarning patologi kımırlaşı yok. Bemorlarda yurak, kon tomir kasallikları, endokrin ve modala almashumning kasallikları kuzatladı. Yengil derecedeki paradontozda klinik belgiler, şikoyatları, bemorlar miklarda ütüp ketuvchi qichishga, açishga, uvishishga şikoyat qilishadi. Köbincha 43-chi, 42-chi, 41, 31, 32-chi, 33-chi tishlar sohasida bo'ladi. Giperstiziya tishlarning turg'un emasligi, ko'rinarsiz qimirlash holatlari kuzatiladi. Ko'rikda milk ochpushti rangda, milk so'rg'ichlari siliqlashgan, milk tish yuzasiga zich yopishgan, tishlar mustahkam, turg'un, milkning generallashgan retsessiyasi 3 mm-gacha. O'rta darajadagi parodontozda estetik shikoyatlar, tishni klinik toch qismi kattalashgan, tishlar orasida tremalar, temperatur, kimyoviy boshqa ta'sirotlarda tishlarda giperstiziya. Ko'rikda milk rangi normada yoki anemik zich, tish milk cho'ntaklari yo'q, zich milk usti qarashlar bor, milkni generallashgan retsessiyasi 3 mm'dan 5 mm'gacha. Tishlarda patologik qimirlashsiz, yelpig'itsimon dislokatsion kuzatiladi, travmatik okkluziya bor. Parodontozni bu darajasida nokaris kasalliklar ponasimon nuqson aniqlandi. Og'ir darajadagi parodontozda shikoyatlar tishlarning qimirlashi va dislokatsiya. Ko'rikda milk anemik zich, zich pigmentlashgan milk usti qarashlar bor, milkning generallashgan retsessiyasi 5 mm'dan katta. Tishlarda patologik qimirlash va tushib qolishi bo'lishi mumkin. Klinik misollar. Rentgen tashxislash parodontozda asosiy tekshiruv usuli bo'lib hisoblanadi. Parodontoz darajasi rentgenogrammada aniqlanadi. Yengilda tish ildizining 3dan 1 qismi ochilgan, rentgenda alveolar to'siqning balandligi 3dan 1 gacha pasaygan. O'rta darajadagi parodontozda tish ildizining 2dan 1 qismi ochilgan, rentgenda alveolar to'siqning balandligi 2dan 1 gacha pasaygan va og'ir darajadagi parodontozda ildizning ochilishi va alveolar to'siqning balandligi 2dan 1 gacha pasayishdan yuqori. Bu yerda klinik misol, mana bu rasmimizda parodontoz, bu da parodontistning klinik misollari ko'ringan. Parodontistning agressiv shakllari: peripuberat 12 yoshgacha, lokal juvenil 13 va 17 yosh, generallashgan juvenil 13-17 yosh, tez kechuvchi parodontit 17-35 yoshlarda bo'linadi. Tez kechuvchi parodontit kasallik 25-30 yoshdan boshlanadi. Ayrim bemorlar anamnezida juvenil gingivit bilan og'riganligi aniqlanadi. Kam hollarda parodontdagi yallig'lanishning aktivligi va destruktiv o'zgarish darajasi orasida paralelizmning yo'qligi. Parodontdagi yallig'lanish generallashgan tusda va o'tkirlashgan parodontit klinikasi bilan kechishi bilan keladi. Ayrim hollarda jarayon sistem o'zgarishlarga olib keladi. Bular kam hollarda bo'lishi mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.